Hurmatli talabalar, bugün sizler bilen kuruluş jarayonlariga oid materiallarını o'rganib chiqamiz. Rejaga muvofiq, birinchi, kuruluş texnologiyalarining moddiy elementlari, mehnat resurslari va texnik vositalari, ikkinchi, kuruluşdagi ishchilarning kasblari va malakalari, uchinchi, texnik va tarifi normalash, to'rtinchi, mehnatga haq to'lash tizimini o'rganib chiqamiz. Kuruluş ko'p miqdordagi moddiy elementlarni iste'mol qilish bilan bog'liq bo'lib, ular o'z ichiga quyidagilarni qamrab oladi. Birinchi, sanoat korxonalarida ishlab chiqarilayotgan yoki karyerlardan qazib olinadigan qurilish materiallari. Ikkinchi, zavod sharoitida yoki bevosita qurilish maydonida tayyorlanadigan yarim fabrikatlar, chala tayyor mahsulotlar. Uchinchi, qurilish sanoati korxonalarida ishlab chiqariladigan qurilish konstruksiyalari, detallar va buyumlar. 5-chi, sanoatning turli tarmoqlari korxonalari yetkazib beradigan bino va inshootlar konstruksiyalarining turli xil mahsulotlari, materiallari, elementlardan iborat. Yarim tayyor fabrikatlar, detallar va buyumlarni tayyorlash asosan sanoat korxonalarida amalga oshiriladi. Ammo qurilish maydonining xususiyatlariga bog'liq holda yarim tayyor mahsulotlar va ayrim buyumlar bevosita maydonda, obyekt oldida, poligonda yoki ustaxonada tayyorlanishi mumkin. Qurilish me'yorlari va qoidalari, davlat standartlari hamda texnik shartlar qurilish maydoniga yetkazib kelinayotgan materiallar va buyumlar muvofiqligini tartibga soluvchi hujjatlar bo'lib hisoblanadi. Qurilish maydoniga yetkazilgan buyumlar xossasining muvofiqligini kafolatlovchi texnik pasportga ega bo'lishi kerak. Buyumlarni markirovkalash, mahsulotni tayyorlovchisi, tayyorlangan sana, buyumning nomi va markasi kabi qo'shimcha axborot olish uchun zarur. Qurilish jarayonlarining xilma-xilligi ularni bajarish uchun zarur bilimga va amaliy tajribaga ega turli kasbdagi ishchilarni jalb etishi talab etadi. Ishchilarning kasblari bu ularning doimiy faoliyati bo'lib, ular bajaradigan ishlarning turi va xususiyati bilan belgilanadi. Mutaxassislik mazkur ish turi bo'yicha yanada tor ixtisoslikdir. Turli xil qurilish ishlari va jarayonlarini bajarish uchun tayyorgarlik darajasi turlicha bo'lgan, ya'ni turli malakaga ega ishchilar kerak. Malaka ma'lum bir murakkablikdagi ishni bajarish uchun bilim va malakalarning mavjudligi, malakaning ko'rsatkichi razriyat hisoblanib, u har bir kasbning va razriyatning malaka tavsiflariga muvofiq o'rnatiladi. Bajariladigan qurilish jarayonlarining murakkabligiga mos holda asosiy kasblar ishchilari uchun 6 malaka razriyati belgilangan. Birinchi razriyat yetarlicha mehnat malakalariga ega bo'lish va mehnat xavfsizligi qoidalarini bilish. Ikkinchi razriyat ayrim kasbiy malakalar zarur. Uchinchi razriyat bilim va malakalarning ma'lum kasbiy darajasi zarur. To'rtinchi razriyat o'rtacha murakkablikdagi jarayonlarni bajarish uchun maxsus va nazariy tayyorgarlik hamda katta kasbiy staj talab etiladi. Beshinchi razriyat murakkab jarayonlarni bajarish uchun yuqori malaka va bilimlar, zvino yoki brigada boshlig'i bo'lib ishlash uchun tashkilotchilik qobiliyatlari zarur. 6-chi razryad nihoyatda murakkab jarayondir. Ishchining mehnat faoliyati samaradorligini muhim ko'rsatkichi mehnat unumdorligi hisoblanadi. Qurilishdagi ishchilarning mehnat unumdorligi bajarilayotgan ishlarning unumi va mehnat sarfi bilan belgilanadi. Qurilish ishchilarining mehnat unumdorligi
birlik vaqt davomida tayyorlangan mahsulot miqdori bilan yoki birlik mahsulotni tayyorlash uchun sarflangan ish vaqti mehnat sarfi bilan aniqlash mumkin. Texnik normalash birlik qurilish mahsulotiga ishchi yoki mashina vaqti xarajatlarining va materiallar sarfining texnik jihatdan asoslangan normalarni ishlab chiqish. Bu normalarga ko'ra qurilish, montaj va ta'mirlash, qurilish ishlari uchun umumiy me'yorlar va baholar tuziladi. Mashina vaqti me'yori mashinaning eksploatatsion unumdorligidan maksimal daraja foydalanishga imkon beruvchi, ishni oqilona tashkil etishda sifatli mashina mahsuloti birligini ishlab chiqarish uchun zarur mashinaning ish vaqti miqdoridir. Tarifni normalash sarflangan mehnat miqdoridagi bog'liq holda uning miqdori sifatiga muvofiq va ijrochining malakasini hisobga olgan holda ish vaqti miqdorini aniqlash tizimi. Bu har bir ishchi uchun moddiy manfaatdorlikni yaratadi va mehnat unumdorligini va mos ravishda bajarilgan mahsulot hajmini oshirish uchun muhim rag'bati hisoblanadi. Shuningdek, ishchilarning malakasini oshirishni, ishlarning texnikasi va texnologiyasini yaxshilashni va takomillashtirishni ta'minlaydi. Tarifli normalash asosiga tarif to'ri qo'yilgan bo'lib, unga ko'ra ishchining razryadiga bog'liq holda ish vaqt belgilanadi. Vaqt me'yorlari va tarif stavkalari asosida qurilish ishchilari mehnatiga haq to'lash uchun narxlar o'rnatiladi. Mehnat qilish sharoitlari og'ir bo'lganda va og'ir ishlarda ish sharoitlari koeffitsentlari kiritiladi. Ular 1.12, 1.24 ni tashkil etadi. Ular harorat hududi va ishlarni amalga oshirishning haqiqiy haroratiga bog'liq holda qabul qilinadi. Yozgi paytda 1.1, 1.6 chegaralarida qishki koeffitsentlar qo'llaniladi. Vaqt normalari va normativ mehnat sarflarini aniqlash uchun ko'pgina me'yoriy hujjatlar ishlatiladi. Masalan, umumiy me'yorlar va narxlar, idora me'yorlari va narxlar, mahalliy me'yorlar va narxlar. Qurilishda vaqt to'lashining bir necha tizimi qo'llaniladi. Mehnatga vaqtbay haq to'lash belgilangan stavka yoki tarif koeffitsientiga muvofiq haqiqiy ishlangan vaqt uchun haq to'lashda foydalaniladi. Haq to'lashning bu shakli aniq me'yorlash yoki hisobga olish mumkin bo'lmaydigan ishlar uchun qulaydir. Mexanizmlarda yoki mexanizmlarga xizmat ko'rsatishda band bo'lgan ishchilar uchun vaqtbay mukofotli haq to'lash bo'lishi mumkin. To'g'ridan to'g'ri ishbay haq to'lash berilgan razryadlar va mehnatdagi ishtirokiga muvofiq haqiqiy bajarilgan ish hajmi uchun haq to'lashni nazarda tutadi. Mehnatga haq to'lashning bu shakli ancha ilg'or. U mehnat unumdorligini oshirishga va ishchilarning yanada yuqori malaka egallashiga intilishiga yordam beradi. Naryad bu ish boshlanguncha ayrim ishchi zvino yoki ishchilar brigadasiga ishlarni bajarish uchun berilishi kerak bo'lgan ishlab chiqarish topshirig'idir. Akkord to'lov ma'lum ishlar majmuiga birligiga oldindan tayyorlab qo'yilgan kalkulyatsiya asosida amalga oshiriladi. Barcha mayda yo'l-yo'lakay qilinadigan jarayonlar va operatsiyalarni hisobga oluvchi savodli ravishda tuzilgan kalkulyatsiyalarda aniq belgilangan hajmlarda va berilgan qurilish montaj ishlarining aniq belgilangan muddatlarida akkord to'lovining qo'llanilishi
mehnat unumdorligini oshirishga va ishlarning bajarilishini tezlashtirishga imkon beradi. Naryatsiz to'lov tizimi brigada va zamonlarga ish haqi mehnatga soatbay haq to'lashdan kelib chiqib va xodimning malakasiga muvofiq bajarilgan ishlar qiymati hisobdan to'lanadi. Qurilish jarayonlarini muvaffaqiyatli bajarish, ishchilar o'rtasida ularning malakasiga hamda ularning birgalikda ishlashini tashkil etishga muvofiq mehnatni taqsimlashni talab etadi. Zveno birgalikda aynan bir xil turdagi ishlarni bajarishi, bir kasbdagi ishchilar guruhi, zveno a'zolarining malakasi har xil bo'lganda, razryadi ancha yuqori bo'lgan ishchilar ancha murakkab ishlarni bajarishadi. Zvenodagi ishchilar soni mehnatni oqilona tashkil etishga bog'liq, tarkibi odatda 2-5 kishi atrofida bo'ladi. Brigada aynan bir xil ko'rinishdagi ishni birgalikda amalga oshirish uchun birlashgan ishchilarning bir necha zvenosi, ixtisoslashtirilgan brigada. Bir xil turdagi ishlarni bajaruvchi bir kasbdagi ishchilar zvenolaridan tashkil topadi. Kompleks brigada. Provard mahsulotning birligi bilan bog'liq. Bo'lgan bir vaqtda kechuvchi qurilish jarayonlarini bajarish bilan band turli kasb ishchilaridan tashkil etiladi. Hurmatli talabalar, bugungi ko'rib chiqilgan mavzu bandlari yakunlandi, lekin siz bu taqdimot materiallaridan chegaralanib qolmasdan albatta ma'ruza matni, darsliklar, qo'shimcha adabiyotlar, internet ma'lumotlaridan foydalanib o'z bilimingiz chegarasini yanada kengaytirish talab etiladi.